assalomu alaykum azizlar tushda bola emizish nimani anglatadi tushingizda tug'ilayotgan bir ayolni ko'rsangiz nimani anglatadi tushingizda tug'ganingizni o'zingizni tug'ganingizni ko'rish nimani anglatadi tushingizda kimnidir tug'dirish nimani anglatadi tug'ishga ketayotganingizni ko'rish o'zizni nimani anglatadi dardiz to'lg'og'iz boshlanganini ko'rish nimani anglatadi yoki bo'lmasam tushingizda kimnidir qiz farzandli bo'lganini ko'rish nimani anglatadi o'g'il farzandli bo'lganini ko'rish kimnidir nimani anglatadi hozir shular haqida kichik qisqa qisqa qilib ma'lumot berib o'taman tushda bolani emizish agar o'g'il bolani o'ng ko'kragigiz bilan emizganingizni ko'rsangiz tez paytda alloh nasib qilsa qo'lingizga moddiyot bilan aloqali pulni yoki nimadir qanaqadir mol olishingiz bilan aloqali bir imkonni kelishiga va bu qo'lingizga kiritgan imkon yoki bir fursatni yaxshi joyda foydalanishingizga ishora qiladi agar o'g'il bolani chap ko'kragingiz bilan emizganingizni ko'rsangiz agar kutgan bir moddiyotingiz bo'lsa qarz bergansiz bergansizu lekin shu qarzingizni olishingiz kerak bo'layotgan bo'lsa kutayotgan bo'lsangiz yoki yordam qanaqadir bir e, yordam kutayotgan bo'lsangiz chap ko'kragigiz bilan o'sha o'g'il bolani emizganingiz uchun bu narsani sizga hozircha emas sal keyinroq kelishiga ishora qiladi faqat Alloh izni bilan baribir qanaqadir yaxshiliklar bo'lishini kech bo'lsa ham siz kutgan moddiyotni qo'lga kiritishingizga ishora qiladi va bu pulni sizga qarindosh bo'lmagan sizga qon bog'i bo'lmagan ya'ni qarindosh bo'lmagan bir tanishingizdan bir insondan kelishiga ishora qiladi agar qiz bolani o'ng ko'kragigiz bilan emizganingizni ko'rsangiz agar turmush qurmagan bo'lsangiz sizni hurmat qiladigan yaxshi ko'radigan doim qo'llab quvvatlaydigan har doim yoningizda bo'ladigan bir insonni sizga sovchi kelishiga ishora qiladi turmush qurgan bir ayol qiz bolani agar o'ng ko'kragi bilan emizganini ko'rsa siz tez kunda sizga bir ə, ə, yaqiningiz qarindoshingizdan suyunchli bir xabar olishingizga ishora qiladi agar turmush qurmagan qiz chap ko'k chap ko'kragi bilan qiz e, bolani emizganini ko'rsa sevgani bo'lsa va urushib qolgan bo'lsangiz agar kim bilandir turmush qurishni xayol qilayotgan bo'lsangiz ya'ni qanaqadir niyatlar qilib yurgan bo'lsangiz bir inson bilan turmush qurishingiz haqida alloh nasib qilsa bu ishni hozir emas sal kechroq bo'lishiga va sizga qarindosh bo'lmagan bir insondan suyunchli xabarlar kelishiga ishora qiladi agar oilali ayol ya'ni turmush qurgan ayol qiz bolachani emizayotganini ko'rsa sizga keladigan suyunchli xabar borligini bu suyunchli xabarni sizga kelishiga to'sqinlik qilayotgan kimlardir bor lekin baribir sizga bu xabarni qisqa vaqt ichida kelishiga ishora qiladi va yaqinlaringiz bilan bu xabarlarni baham ko'rishingizga ishora qiladi agar chap qo'l e, ko'kragingiz bilan emizayotgan bo'lsangiz oilali ayollar uchun agar azizlar boshqa bir ayolni bola emizayotganini ko'rsangiz sizni umidsiz bo'lib kutgan xabaringizni yoki qilmoqchi bo'lgan bir ishingizni yarim qolgan bo'lsa bula bular bilan aloqali xayrli eshiklarni tez vaqtda ochilishi mumkinligiga yana yana ozgina vaqtini borligiga ozgina sabr qilsangiz mukofotini katta bo'lishiga suyunchli xabarlarni ketma ket olishingizga allohni izni bilan ishora qiladi agar tushingizda bola emizayotgan ayol turmush qurmagan ayol bo'lsa suyunchli xabarni borligiga turmush qurishingiz bilan aloqali chiroyli bir davraa e, davrga kirishingizga e, baxtingizni ochilishi mumkinligiga ishora qiladi agar sizni ro'parangizda turmush qurmagan ayol o'g'il bola emizganini ko'rsangiz moddiy ma'noda holati yaxshi bir e, sovchini kelishiga ge, ishora qiladi agar qiz bolani ya'ni turmush qurmagan qiz bolani e, yo'q yo'q agar qiz bolani qiz chaqaloq emizayotganini ko'rsangiz ya'ni turmush qurmagan qiz bolani qiz chaqaloq emizayotganini ko'rsangiz bir ayol kishidan suyunchli xabarlar olib orqasidan xayrli mehmonlarni kelishini ya'ni bu sovchi bo'lishi ham mumkin shunaqa sovchilar kelishi mumkinligini ya'ni xayrli bir mehmonlarni kelishi mumkinligiga ishora qiladi agar siz turmush qurgan bo'lsangiz va tushingizda turmush qurmagan bir ayolni ya'ni yosh qiz bolani o'g'il bola emizayotganini ko'rsangiz shu oilada e, shu atrofingizda yaqinlaringizdan yordamlar olishingizga foydalar ko'rishingizga hamma yo'llaringizni ochilishiga aynan moddiy kuch bilan aloqali moddiy kuch qo'lga kiritishingizga inshaalloh ishora qiladi turmush qurgansiz va qiz bolani qiz chaqaloq emizganini ko'rsangiz inshaalloh bahor va yoz oylarida xushxabar suyunchli xabarlar olishingiz mumkinligiga ishora qiladi qari bir ayolni o'ng ko'kragi bilan o'g'il bola emizayotganini ko'rsangiz anchadan beri rejalashtirgan lekin amalga oshirolmagan planlaringiz qanaqadir rejalaringiz bo'lsa amalga oshirib asta sekin maqsadingizga erishishingizga umringizni uzaganiga agar kasal bo'lsangiz shifo topishingizga turmush qurgansiz farzandingiz bo'lmasa olloh izni bilan shu tushni ko'rgan oilarinizda qariyalarni duosini olsangiz farzandli bo'lishingizga inshaalloh ishora qiladi yoki tez paytda suyunchli bir xabar olishingiz mumkinligiga ham ishora qiladi qari ayolni qiz bolani chap ko'kragi bilan emizayotganini ko'rsangiz yaqinlaringizdan suyunchli bir xabarni kunduz payti olishingizga ishora qiladi azizlar eski tush tabiri qilgan olimlardan imom nablusiy imom kirmani jafari sodiq olimlarni tush tabirlarida hammasida ko'pincha mana shu olimlarni ko'pini e, tabirlarida chaqaloq va chaqaloq emizish umuman chaqaloq bilan aloqali tushlarda bu suyunchli xabarlarni xabar beruvchi tushlarga kirishini aytilgan ekan o'g'il bola moddiyot bilan aloqali yaxshiliklar bo'lishini qiz bola esa suyunchli xabarlarga ishora deb yozib qoldirishgan ekan endi tug'ayotgan ayol agar tushigizda ko'rgan bo'lsangiz alloh nasib qilsa Izden, siz uchun qilgan duolarni ichidagi tilaklarini amalga oshishi mumkinligiga va siz uchun alloh nasib qilsa qilingan duolarni qabul bo'lishiga ishora qiladi deyilgan ekan sizga xush va suyunchli xabarlar olib siz ya'ni yosh boladek xursand bo'lishingizga ishora ayni paytda sizni yuzingizga xayrli katta eshiklarni ochilishiga ham ishora qilar ekan agar o'zingizni tug'ganingizni ko'rsangiz sizga bir necha suyunchli xabarni kelishiga inshaalloh bir necha oy ichida xursand xursandchilik holatlar yaxshi kunlarga yashashingizga va ba'zi tilaklaringizni amalga oshishi mumkinligiga ishora qiladi kimnidir agar tug'dirganingizni ko'rsangiz qilayotgan mehnatlaringizdan omadli bo'lishingizga va suyunchli holatda yashashingizga ishora qiladi tug'ish uchun agar o'zingizni ketayotganingizni ko'rsangiz hayotingizda mehnatlaringizdan kurashishga davom etishingiz kerakligini anglatadi tug'ish uchun dardingizni boshlanganini ko'rish kutgan suyunchli xabarni yana ozgina kutsangiz kelishi mumkinligi boshqa bir ayolni dardini kelganini agar ko'rsangiz inshaalloh suyunchli xabarlarni olishingizni vaqtini kelganini ayni paytda paytda telefonda xush xushxabarlar olishingizga ishora qiladi kimnidir agar o'g'illi bo'lganini ko'rsangiz ham sizga ham o'sha boshqasiga moddiyot bilan aloqali ba'zi fursatlarni tug'ilishiga va moddiy ma'noda yuksalishga boshlashingizga bo, ya'ni katta bir xayrli eshikni sizga ochilishingizga ochilishiga yoshingiz ulg'aygan sari boylikka qadam tashlashingizga alloh sizga shularni nasib qilishiga ishora qilar ekan kimnidir agar qiz farzandli bo'lganini ko'rsangiz yaqin do'stlaringiz tanishlaringiz yoki oila a'zolaringiz e oila a'zolaringizni suyunchli xabarlar olishiga sizni esa baxtiyor bo'ladigan bir davrga kirishingizga va shu tanish bilish yoki oilangizga kelgan suyunchli xabarlarni siz ham olib olib baxtiyor bo'lishingizga ishora qilar ekan ya'ni sizni ham shu xabarlarni eshitib juda xursand bo'lishingizga ishora qiladi azizlar hozircha shu bu tush tabirlari Uh, agar tushtablar yoqqan bo'lsa layk like bosishni unutmanglar obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar o'zinlarga yaxshi qaranglar xayrli chiroyli tushlar ko'ringlar iloyim xayrli ko'rgan tushinglar o'zinglarga yoqqan chiroyli tushinglar tez kunda chiqishi nasib bo'lsin allohga omonat bo'linglar yaxshi qolinglar